Buni mutlaqo tasavvur qilib bo'lmaydi. Hali cho'qqisiga chiqqani ham yo'q. Bu urushning jabhga chizig'i. Bemorlarimizning ikkitasidan tashqari hamma COVID-19 yuqtirgan. Kasallar ko'paysa shunchaki bas kela olmaymiz. Har kuni qaysidir jangda g'alaba, qaysidir jangda mag'lubiyat. Bu yerdagilarning hammasi og'ir ahvolda. Bemorlar ko'payishini kutyapmiz. Hamma o'rinlar COVID bemorlariga to'ladi. To'lib toshib ham ketadi. Hech qachon bunaqasini ko'rmaganmiz. Mana bu joy reabilitatsiya xonasi edi. Endi esa koronavirus bemorlari uchun jonlantirish bo'limi. A huge part of the hospital, shifoxonaning katta qismi koronavirusga ajratilgan. Men 23 yildan beri jonlantirish bo'limida ishlayman. Hech qachon bunaqasini ko'rmaganman. Hatto Londondagi portlashlar chog'ida ham bunchalik bo'lmagan. Bemorlarning ko'pi keksa yoki sog'ligi yaxshi bo'lmaganlar, ammo hammasi ham emas. Menimcha boshida biz faqat keksalar va kasal odamlar bo'ladi deb noto'g'ri o'ylaganmiz. Hozir bu yerda 40 yoshdan 70 yoshgacha turli toifadagi odamlar bor. Ko'pchiligi qon bosimi, qandli diabet, 1-2 nafas yo'li kasalligi borlar, ammo ba'zilari yosh va sog'lom ham. Bu yerdagi bemorlar o'tkir pnevmoniya, o'pka yallig'lanishidan aziyat chekishadi. Ular sun'iy nafas oldirish jihoziga ulanganida kuchli tinchlantiruvchi dorilar beriladi. Shu ahvolda 2 haftagacha yotadilar. Hozirda ko'pgina dorilar sinalmoqda, ammo koronavirusning dorisi hali yo'q. Asosan kislorod organni qo'llab-quvvatlash va yaxshi parvarish. Shu one thing that does help is turning the yordam beradigan usullardan bittasi bemorni o'ng tomoniga ag'darib qo'yish. Bu o'pkaga kislorod borishini yaxshilaydi. Oddiy holga o'xshagan narsa vaqt va qo'l oladi. And lots of pairs of hands. Sun'iy nafasga ulanganlar bilan yanada ehtiyotroq bo'lish talab etiladi. Bularning hammasini maxsus kiyimda bajarish kerak. Koronavirusga qarshi yagona zirh mana shu. Shifokorlar har safar bo'limga kirganda to'liq himoyalanishlari shart. Bu kiyimda 2 soatdan ko'p ishlolmaysiz. Boshingiz g'uvillab og'riydi. Og'zingiz qurib ketadi. Ichidan chiqishingiz kerak. Shifokorlarning etagiga ularning ism-shariflari yozib qo'yiladi. Tezroq tanib olish uchun. Hozir jonlantirish bo'limida favqulodda holat. Bosh shifokor ratsiya orqali muloqot qilayotgan edi, ammo endi ichkariga kirish kerak. Buning uchun maxsus kiyim kiyadi. Ular himoya oynasi kiyganlari uchun telefonda so'zlasha olmaydilar. Bu esa ham jismonan va ham ruhan toliqtiruvchidir. Really hard and some of our staff really can't cope with it. You know, we've got bu juda og'ir va hamma shifokorlarimiz ham chiday olishmaydi. Shuning uchun juda qisqa vaqt yoki kuchlari yetganicha turib beradilar. Xodimlarimiz qo'rquv va stressga tushib qoladigan holatlar ko'p bo'ladi. Ularni qo'llab-quvvatlab turishingiz kerak. Ayrimlarga juda qiyin. O'z hayotlariga tahdid bo'lishiga qaramasdan shifokorlar 12 soatlab ishlashadi. Haftasiga 60 soat ish bu norma. Ular bir vaqtning o'zida bemorlar, hamkasblari hamda yaqinlaridan xavotir oladilar. Ko'proq oilalarimizga qiyin deb o'ylayman. Bolalarim uyda qolishgan, ayolim qaraydi. Men esa kun bo'yi o'zimning ishimni qilaman. Ular bu yerdagi holatni bilishmaydi. Uyga virus olib kelishimiz mumkinligini ham. Ular meni har tomonlama qo'llab-quvvatlashadi. Oilamdan juda ham minnatdorman. Bu yerda odamni hayratga soladigan narsa vrach va hamshiralarning yuzidagi sokinlik. Ular o'z ishlarini qilishayapti. Bu yerdagi shifokorlar Britaniya sog'liq tizimi tarixidagi eng katta sinovdan o'tishmoqda. Ular ko'pgina odamlarning hayotini saqlab qolishadi, ammo hammaning ham emas. Bemorlar oqimi esa to'xtamaydi.
Koronavirusning oqibatlarini ko'rish ayanchli, ammo shifokorlar va hamshiralarning jasoratiga guvoh bo'lish faxrli ham. Ular bugunning, bu urushning qahramonlaridir. Fergus Walsh, BBC News.